SPF kremlar haqida 5 ta foydali ma'lumot. SPF kremlar ustidagi 15, 30 va 50 raqamlari bu quyoshning ultrabinafsha nurlardan himoya qilish darajasini belgilaydi. SPF 15 bu 94%, SPF 30 97% va SPF 50 100% ga yuz terisini quyoshdan himoya qiladi. Krem ustidagi plus belgisiga ahamiyat berganmisiz va ular nimani anglatishini bilarmidingiz? Bitta plus 2 soat, ikkita plus 3 soat, uchta plus esa 6 soatdan 8 soatgacha yuzni himoya qilib beradi. Himoya qilish vaqti tugagandan keyin SPF kremlarni yangilash tavsiya qilinadi. Aslida SPF kremlar ham ikkiga bo'linadi, ham fizический, ham химический. Fizический SPF kremlar quyoshning ultrabinafsha nurlarini o'zidan oyna kabi qaytaradi. Химический SPF kremlar esa quyosh nurini o'zida ushlab qoladi. Endi sizda savol tug'ilishi tabiiy. Qaysi SPF kremdan foydalanish ma'qulroq? Ham ximический, ham fizический SPF kremlar ham quyosh nuridan maksimal ravishda sizni himoya qiladi. Ko'p qizlarimiz SPF kremlar ishlamayotganligidan shikoyat qilishadi. SPF kremlarni nafaqat yuzga, balki bo'yinga, quloqqa va qo'llarga ham surish tavsiya qilinadi. Sizga ushbu ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, o'zingizni eng yaqin do'koningizga jo'natib qo'ying.